Otlarni edi. Uchtasi savdo bo'layotgan ekan. O'rtada qora ikkita chetda. 77 million. Bandiga yetyapsizmi? Sizlar bilan bilaveradilar-ku, pulga emasdan nimaga qaraydi odam. 77 bo'ldi, dastlabkasi qancha? Yo, unaqa. Unaqa qo'lingiz tortmang. 1 million endi. Unaqa tortmang. Bo'libdi-da endi. Yo'q, undan emas aka, oling siz. Yo'q, unga aka unaqami? 76,5 bo'ldi, bo'ldi olib chiqib ketaman. Sotib ketaman bu yerda. oling siz, yomon aytmadim. Mana yomon narx aytmayapman. 78 Ha, uchta mol bo'lyapti. o'zi ham zo'rda turadi. Uchta mol. Like подписка repost sizlar uchun maxsus. Oling. Yetti bo'ldi bor. Yo'q. Nomeringizni qoldiring. 97 537 75 57. Mana shu nomerga murojaat qilasizlar, izi bor. Turishini qaranglar mana, turishini. Bir-biridan chiroyli mollar tushibdi lekin bugun bor. Mana qaranglar. Molmisan, mol bo'lib ketibdi o'zi. Necha pul sotdik? 64 da. 64 necha kilo keldi? Necha kilo keldi? 497 da. Ikkalasimi? Yo'q, yo'q, mamnun. Ha, mamnunmi? 497 ta ketdi. Yaxshi. Tarozga bo'ldimi? Necha pullar? 64 mingdan tarozga dotdi. Ko'rish kerak. Sizga shambaylar o'layman. Necha puldan bo'ldi tarozga? 63 danmi? Ha, turbaga bunday aylantirib olgan o'zing finalisi. 544 kilo. 544 kilo keldi. 63 dan bo'ldimi? 544 ta 63 ta. 100 ming üstü bo'ldi. Tırnoq o'sib ketibdi. 544 kilo keldi mana. 64 da mana 601 kilo kelibdi ham molimizni. Rosa semiribdi ham o'zi ham bor, qaranglar. 601 kilo kelibdi. Mollar qaranglar ko'pligini. Yo'qlar toy. Ot bozorimizda mana. Like, подписка, repost sizlar uchun maxsus. Otlarimizni ko'p ko'ringlar. Otlar ko'p. Yangi yo'lda. Kanal bloger.